The word alien, if you say it to to an American, to a citizen. aqsh fuqarosiga ajnabiy yoki kelgindi degan so'zlarning mohiyati ana shu tamg'a bilan jamiyatda o'z o'rning uchun kurashish nima ekani yot tushuncha sela Santiago ota onasi meksikadan aqshga kirib ke kelganida 2,5 yarim yoshli go'dak edi u prezident Joe Bidenning immigratsiya qonunlarida alien ya'ni ajnabiy xorijlik atamasi o'rniga non citizen ya'ni fuqaroligi bo'lmagan shaxs atamasini kiritish taklifini olqishlaydi. Nima uchun men xorijlik begona deb atalishim kerak soliq to'layman odamlarga nafim tegyapti bu oddiy so'z emas qonunni o'zgartirish mutlaqo to'g'ri deydi u xorijlik atamasini kaliforniya 2015 ming o'n beshinchi yilda mehnat kodeksidan olib tashlagan nyu york shahri o'tgan yili shu ishga kirishdixorijlik is of... atamasini fuqaroligi bo'lmagan shaxs deb o'zgartirdik shahar doirasidagi barcha yuridik hujjatlarda shunday biror e'tiroz tug'ilmadi deydi shahar kengashi a'zosi fransisko moya konservativ doiralar bunga keskin qarshilik bildirmoqda By, uh, atama kongress a'zolari tomonidan keng qo'llaniladi oliy sudda ham noqonuniy muhojir atamasi juda ko'p ishlatildi bu kamsituvchi emas tavsiflovchi so'z deydi ekspert endryu arturlora rays so'nggi to'rt yilda qattiq qo'l immigratsiya siyosatini yuritgan donald tramp prezidentligi davrida ichki xavfsizlik vazirligida ishlagan Underfix federal qonunlarga ko'ra fuqaro bo'lmagan shaxs xorijlik sanaladi aqshda ruxsatsiz yurganlar noqonuniy immigrant buni boshqacha atab bo'lmaydi deydi u advokatlarga ko'ra xorijlik so'zini almashtirish immigratsiya qonunlarini o'zgartirib yubormaydi bu amerikaning mehmondo'stligini ifoda etadi xolos atamani o'zgartirishning mantiqiy va qonuniy yo'llari bor fuqaroligi bo'lmagan shaxs atamasi jamiyatning asl ruhiyatini aks ettiradi deydi advokat jenni sion o'zgarish tarafdorlari talaygina koreyalik glou choy vaqtinchalik vizasidan ayrilgan bayden ma'muriyatining bag'ri keng siyosati fuqarolik uchun imkon berishidan umidvor prezident taklifi shaxsiy ahamiyatga ega deydi uimrt ushbu taklif immigrant tushunchasini ham o'zgartiradi boshqa yurtda tug'ilganlik bu yurtni vatan deb atashdan mosuvo etmasligi kerak deydi u cho'yning aytishicha o'ziga bog'liq bo'lmagan sabablarga ko'ra hujjatsiz qolgan immigrantlarga ko'mak berish qonunda aks etishi kerak. Inson huquqlari xat hududsiz chaqaloq ana shu huquqlar bilan tug'iladi men bir umr ajnabiy bo'lib qolishni istamayman deydi u dilshod asadullayev amerika ovozi uchun